Hammaga salom do'stlar, hozir sizlarga Sara bola pizza bilan Gentra'ni farqlarini tushuntirib beraman. Ket. Gentra'ni olishingiz uchun salonga borasizlar, palon pul to'laysizlar. Yana uni chiqishini 1 yil kutishingiz kerak bo'ladi. Sara bolani esa Sergelidagi yoki Parusdagi filialiga borib, pulini to'lab, zakaz qilsangiz, bir zumda pizza tayyor bo'lib yoningizga keladi. Gentra chiqdi, ishingiz bitdi. Shunaqa deb o'ylaysiz, aslida unaqa emas. Balon olasiz, chexol taqasiz, magnitofon qo'yasiz, rol alishtirasiz. Xullas, yana bitta mashinani puli ketib qoladi. Sara bola pizzaga esa hech narsa qilishingiz shart emas. Issiqqina pizza yoningizga keladi, kesilgan bo'ladi. Gentra olganingizdan keyin tonirovka qilasiz. Tonirovkan ruxsati bo'lsa yaxshi, ruxsat bo'lmasa gayaga tushasizlar. Gayaga tushib shtrab to'laysizlar. Sariq bola pizzani esa yeganingizdan keyin tanangizga rohat kiradi. Oshqozoningizga rahmat, sizga baraka toping deb yuboradi. Bitta gap bilan aytganda Gentra'ni kutib yuragingiz qon bo'lib ketgandan ko'ra sariq bola pizzani yeb rohatlanganingizlar yaxshi do'stlarim. Hozir ba'zi biringlar o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin, Gentra bilan sariq bola pizzani bir-biriga taqqoslaydimi? Bir-biriga to'g'ri kelmaydi-yu deb. Lekin to'g'ri o'ylayapsizlar. Ну зато реклама bo'ldi. Sariq bola pizza pizza. Sariq bola pizza pizza.